Qizlarjonlar rosa trendga chiqib, internetda portlatib yuborgan oyoq kiyimi esinglardami? Biza mana bu yil ham sizlar uchun olib keldik. Olib kelganda ham 170 000. Bizada o'zi eng arzon joyda 170 000 dan sotilyotgandi. Boshqa do'konlarda 400 000, 500 000 dan sotilyotgandi. Aniq bilaman, o'rtoqlar. Endi 69 000 ga olsanglar bo'ladi. Sifati rostakamiga yaxshi, rezinkalari mana yaxshi ushlaydigan varianti. Setkasini qaranglar, qanaqa chiroyli. Ishoninglar, mana rosa maza qilib kiydim bor. O'tgan yili mana shuni qorasidan olib olib. Setkali paletkalarimiz ham juda ham ko'p, o'rtoqlar. Xohlasanglar, bunaqa chiroyli toshchali variantlar ham bor. Bularni qaranglar. Umuman kim tanlamaydi, yosh ham tanlamaydi. Xohlagan joylarga xohlagan narsanglar bilan kiyib borsanglar bo'ladi. Mana bunaqa необычный variantlarimiz ham bor. Bu yoq taraflarimiz ham bor. Bu ham zo'r turadi oyoqda. O'zgachalikni xohlaganlar uchun. Mana, bir xillikdan zerikkanlar uchun. Босоножка larimiz ham bor, shunaqa подошва dan balandgina bo'lgan. Keyin yosh kattalar uchun.